bu darsimizda sizlar bilan ildiz qatnashgan funksiyalarning grafigini chizishni o'rganamiz va ba'zi qonun qoidalar bilan ham tanishamiz u qonun qoidalar nafaqat ildiz qatnashgan funksiyalar uchun balki umumiy barcha funksiyalar uchun o'rinli bo'ladi deylik mana bu funksiyani olamiz y teng kvadrat ildiz ostida x mana shu funksiyaning grafigi qanday bo'ladi Koordinatalar tekisligida bo mana bu hazır, x o'qi mana bu y o'qi x ning hozir o'rniga biz manfiy sonlarni qo'ya olmaymiz chunki bu funksiyaning aniqlanish sohasi hozir 0 dan boshlab barcha musbat haqiqiy sonlardir chunki x ning o'rniga manfiy son qo'yibsak, unda kvadrat ildizning ichida manfiy son hosil bo'lib qoladi va y haqiqiy qiymatlarni qabul qilmaydi umumiy holatda funksiya aniqlanmagan hisoblanadi demak x ning o'rniga qo'yishimiz mumkin bo'lgan eng kichik son bu 0 ekan x ning o'rniga 0 qo'yganimizda y ning qiymati ham 0 bo'ladi chunki kvadrat ildiz ostidan 0 dan 0 chiqadi funksiyaning ilk nuqtasi mana bu yerda bo'ladi x ning o'rniga 1 qo'yganimizda kvadrat ildiz ostidan 1 chiqadi va y ning qiymati ham 1 ga teng bo'ladi x ning o'rniga endi 4 qo'yamiz aslida 2 va 3 larni ham qo'ysak bo'ladi men hozir butun qiymatlarni topish uchun y ga x ga men 4, 9, 16 kabi kvadrat ildizdan chiqadigan sonlarni qo'yaman demak x ning o'rniga endi 4 ni qo'ysak ildiz ostidan 2 bo'lib y ning qiymati mana 2 ga teng bo'ladi x ga 4 qo'yganimizda y ning qiymati 2 ga teng ekan x ning o'rniga 9 qo'yganimizda y ning qiymati 3 chiqadi va endi biz mana shu nuqtalarni birlashtirsak egri chiziq yordamida mana bunday biz ildiz ostida x ning grafigini chizgan bo'lamiz endi shu yerda keyingi bosqichga o'tamiz ya'ni agar biz shu yerda y barobar ildiz ostida x ni emas balki y barobar ildiz ostida xs 4 ning grafigini chizmoqchi bo'lsak nima qilamiz biz ildiz ostida x ning grafigini chizib bo'ldik va umumiy holatda mana bu ildizdan tashqarida 4 ni qo'shayapmiz. bu degani agar funksiyaga biror son qo'shilsa biz funksiyaning grafigini y o'qib bo'ylab yuqoriga siljitamiz ayrilgan bo'lsa pastga siljitishimiz kerak bo'ladi mana bunday qilamiz grafikning mana buning nusxasini olamiz mana nusxa oldim va joylashtiraman 4 qo'shilgani uchun mana 1 2 3 4 birlik yuqoriga joylashtiraman shunda e'tibor bering mana x ning o'rniga 0 qo'yganimizda mana bu 0 bo'lib ketadi va y ning qiymati 4 bo'ladi x ga 1 qo'yamiz 1 dan 1 chiqadi 4 ni qo'shganimizda besh bo'lyapti ixsga to'rtni qo'yamiz to'rtdan ikki chiqadi to'rtni qo'shganimizda olti mana to'rtni qo'yganimizda yikning qiymati olti bo'ldi to'qqizni qo'yganimizda uch uchga to'rtni qo'shganimizda 7 hosil bo'ladi demak buni siz tushundingiz endi biz mana buning funksiyasini tuzmoqchimiz ya'ni nusxa olganimizdan yana bittasini olib chap tarafga uch birlik surdim mana bunday qilib chap tarafga surdim bu qaysi funksiyaning grafigi bo'ladi endi demak biz avval grafikni chizib oldik endi uning funksiyasini tuzmoqchimiz qanday bo'ladi x ning o'rniga minus uchni qo'yganimizda y ning qiymati nolga teng bo'lyapti demak aslida keling shuni rangini biroz o'zgartiramiz chunki mana bulardan farqliroq bo'lib turishi uchun mana mana bunday rang bilan olaman buni mana bu hozir bizda y teng ildiz ostida qaytaraman x ning o'rniga -3 ni qo'yganimizda y 0 bo'lishi kerak uning uchun ildizning ichidagi ifoda x plyus uch shaklida bo'lishi lozim x ga minus ni qo'yganimizda minus 3 ni qo'shamiz 0, 0 dan 0 chiqadi deylik mana minus ni qo'yganimizda minus 3 ni qo'shamiz 1, 1 dan 1 chiqadi bundan kelib chiqyaptiki mana bu deylik funksiyaning asl dastlabki ko'rinishi bo'lsa ildizdan tashqarida alohida sonni qo'shganimizda yoki ayirganimizda grafikni yuqoriga yoki pastga siljitamiz endi ildizning ichida bu x ning o'ziga uchni qo'shganimizda grafik uch birlik chapga surilyapti agar x xdan uchni ayirganimizda grafik o'ng tarafga surilgan bo'lar edi endi shu yerda keyingi bosqichga o'tamiz mana shu hosil qilgan funksiyamizni ya'ni mana buni mana grafigi berilgan grafigini chizdik deyishimiz ham mumkin shuni y o'qiga nisbatan yoki bo'lmasam x barobar minus uch to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrigini topamiz ya'ni mana bunday bo'ladi nuqtalarni qo'yib olishimiz mumkin minus to'rt undan keyin minus yetti bo'ladi mana mana bunday va davom etib ketaveradi mana bunday qilamiz grafik mana bu ko'rinishda bo'ladi e'tibor bering biz mana bu grafikni hozir x barobar minus uch chizig'iga nisbatan o'girdik chap tarafga ya'ni akslantirib simmetrigini oldik endi bu grafik qaysi funksiyaning grafigi bo'ladi biror grafikni vertikal o'q atrofida simmetrigini hosil qilish uchun biz quyidagi amalni bajaramiz ya'ni mana bu ik plyus uch edi shuning oldiga minus ishorasini qo'yishimiz kerak bo'ladi va shundan aniqlanish sohasi ham kelib chiqyapti agar biz hozir mana shu funksiyada x ning o'rniga minus ni no qo'yadigan bo'lsak minus 3 plyus uch nol bo'lib ketadi minus nol u ham 0, nol, 0 dan 0 nol chiqadi lekin minus dan katta bo'lgan misol uchun minus ikki minus bir nollarni qo'yamiz deylik minus ni qo'yganimizda minus 3 ni qo'shamiz 1 mana bu bilan minus bir bo'ladi minus birdan haqiqiy son chiqmaydi kvadrat ildiz ostidan shuning uchun mana bu funksiyaning aniqlanish sohasi minus cheksizlikdan to minus 3 gacha yoki minus 3 dan boshlab undan kichik bo'lgan barcha sonlar hisoblanadi keling mana shu funksiyaning grafigini ya'ni minus x plyus uch kvadrat ildiz ostida mana shu funksiyaning grafigini endi gorizontal chiziqqa ya'ni x o'qiga nisbatan simmetrigini olamiz ya'ni mana işte. bunday bo'ladi so'ngra mana bunday mana bu ko'rinishda bunday simmetriyani olish uchun biz mana bu funksiyaning oldiga endi umumiy holatda minus ishorasini qo'yishimiz kerak bo'ladi ya'ni biror funksiya mana shu yozilgan holatda umumiy holatda uning oldiga minus ishorasini qo'ysak ya'ni mana bunday qilib minus ishorasi qo'yilganida funksiyaning grafigi gorizontal chiziq ya'ni x o'qiga -e, nisbatan akslanadi simmetriyasi hosil bo'ladi mana bu yerda ham shuni qilsak bo'ladi mana bu yerga minusni qo'yganimizda mana bu funksiyaning endi mana bu yerdagi ko'rinishi hosil bo'lar edi keling shuni ham chizib qo'yamiz mana bu 1 nuqta mana bu 2, mana bu 3. mana bunday ko'rinishda grafikni chizishimiz mumkin bo'ladi bu qaysi funksiyaning grafigi aslida mana bu ildiz ostida x edi biz endi ildiz ostida x ning yoniga umumiy holatda minus ishorasini qo'ysak x o'qiga nisbatan simmetriyga hosil bo'ladi ana endi mana buni biz nusxasini olamiz keling nusxasini olishga harakat qilib ko'ramiz mana bunday ko'rinishda nusxasini olamiz va uni to'rt birlik pastga tushiramiz mana bir ikki uch to'rt birlik pastga tushirdik bu endi qaysi funksiyaning grafigi mana to'rt birlik tushirdik mana buni ya'ni y teng keling o'zining rangida yozamiz o'ziga o'xshash rangda y teng minus kvadrat ildiz ostida minus x plyus uch edi ya'ni mana bu edi biz uni yana to'rt birlik pastga tushirdik shuning uchun minus to'rt qilib yozib qo'yamiz agar mana bu grafikni biz yuqoriga ko'tarmoqchi bo'lsak yana nusxadan bittasini olib deylik besh birlik yuqoriga ko'tarsak bir ikki uch to'rt besh birlik yuqoriga ko'tarsak keling besh bo'lmasin olti yetti birlik ko'taramiz shunda mana bu endi bizda mana buning nusxasi ya'ni y teng minus kvadrat ildiz ostida minus x plus 3 edi va shunga 7 ni qo'shamiz 7 birlik yuqoriga siljitganimiz uchun bu qonun qoidalar ya'ni 10 ga chapga siljitish yuqoriga va pastga siljitish bu nafaqat ildiz qatnashgan funksiyalar uchun balki boshqa funksiyalar uchun ham o'rinli bo'lgan qoidalar hisoblanadi